Bizga ham ayting, qani endi birinchi marta qo'ymadinglar, birovdan birov qo'ymadinglar. haqida gap bunchalik so'rashim. Ich ichimdan keyin bir shakar aytadi, aytmasa aytmasin, ketaversin. Man aytaman, не, to'xta, cho'qirdik shuncha hurmat qilib. Ha, sanga nima, ketaversin, kesib tashlaysan, deyapti. Man aytaman, yo'q, to'xta, uzr. Endi faqat siz intriga qilmaysiz-u, mana man sizga Man hech intriga qanaqa qilay. intriga qilmaganman hech qachon. Man hech qanaqa intrigalarni yomon ko'raman. Bo'pti, kelishib olamiz-da unda. Man hozir aytib beraman. Lekin mani umuman aybim yo'q. Agar keyin nimadir desanglar, o'zi zo'rg'a turibman. O'zi yoz полный yig'lab o'tdi. И дальше yig'lab o'tdi. Не, давайте так, rostdan kim aybdorligini aniqlamaslikka harakat qilamiz. Да, ну, от души va'da bera olmaymiz hamda baribir, но o'zimizni aybdor qidirmaganday ko'rsatamizmi? Bundoq qilib kerak emas. Всё, harakat qilamiz, harakat qilamiz. Xullas,